Açık eşklerden kırış olsun, lekin yengil yolla da yomana. Kimdir ne hayatı yaxshi yo rasvo, o'zing tanla, boymisan yo gadoymi, hayoting sani qo'lingda. Nega hech nima qilmaysan, yillar rosa tez o'tar, san kegin o'lgurmaysan. Ming marta o'lchaganingdan bir bor aqigan yaxshi, bir umr qo'rqqandan ko'ra bir bor qo'qilgan yaxshi. Xohlagan ishingni qilmaydisan o'qigan yaxshi, bir umr uyda xayolda o'zi to'qigan yaxshi. Hayot juda qisqa, qo'rqish uchun 10 yil o'qish uchun, kurashmasdan o'tish uchun, sevgingni unutish uchun, juda qisqa kunni bilan yotish uchun, uni ishda sotish uchun, ba'zan butun umr kamlik qilar mazasini totish uchun. Bazen bir soniye ko'plik qilar uni yo'qotish uchun. Hayot bir marta berilar inson bo'lib yashab o'tish uchun. Ochiq eshiklardan kirish oson, lekin yengil yo'llarda yo'mano. Kimdir ne hayotda yaxshi yo rasvo, o'zing tanla, boymisan yo gadoymi, hayoting sani qo'lingda. Nega hech nima qilmaysan, yillar rosa tez o'ylovdim 18 yoshimda katta biznesim bo'ladi, pulga cho'ntakli to'ladi, kimdan ham so'rovdim shuni, bugun qani shuni, qani kim buni biladi. 10 yilim o'tib man xuddi bir marta esladim, ey qattan ham o'ylaymiz vaqtimiz ko'p deb, imkoniyatlar uchib ketdi topdek, ertaga degan mozorga g'oyalarni to'kdik, yuribmiz yoqmasa ham bo'pti deb. Qattan ham o'ylaymiz vaqtimiz ko'p deb, imkoniyatlar uchib ketdi topdek, ertaga degan mozorga g'oyalarni to'kdik, yuribmiz yoqmasa ham bo'pti. Ochiq eshiklardan kirish oson, lekin yengil yo'llarda yo'mano. Kimdir ne hayotda yaxshi yo rasvo, o'zing tan.